Dasturimiz davom etadi. Qora PR. Zamonaviy texnologiyalar bilan hamnafas bab-barobar hayotimizga kirib kelgan ushbu unsur hozirgi kunda ayrim san'atkorlar, blogerlar hamda hakerlarning dahshatli quroliga aylanib ulgurdi. O'sha kuni trendga chiqqan mavzuni soxta dalillar bilan to'ldirish, kimnidir o'ldiga chiqarish yoki birovning shaniga loy chaplash biram oson bo'lib qoldi-ki. Baxtimizga bunday nobakor kimsalar va yolg'onchi blogerlarni tanobini tortib qo'yadigan jazo choralari qonunchiligimizda belgilab qo'yilgan. Ushbu masalada yurtdoshlarimizning fikri qanday? Dinimiz bunga nima deydi? Bu kabi savollarga navbatdagi lavhamizda javob olishingiz mumkin. Alo. Alo, Dilnoza. Lapi Muhammadami. Ko'kspardagi singlizmidi? Poyezdlar to'qnashib ketdi. Tez chiqing. Nima deb hazillashmi? Qanaqa hazil bo'ling tezroq. Chuman qayoqda? Tez chiqing. Alo, hoch chiqmaman Muhammadami. Hazillashdim Dilnoza, tezroq chiqing, siyob yuborib kelildi, kech qolyapmiz. Muhammadami, yaxshi ish qildingizmi hozir endi? Bu qanaqa hazil? Bu kabi yolg'on xabarlar hatto bir insonning umriga zomin bo'lishigacha olib borishi mumkin edi. Afsuski, hayotimizning bir bo'lagiga aylangan ijtimoiy tarmoqlarda aynan mana shunday yolg'on xabarlar va fake newslar ko'plab uchramoqda. Misol uchun, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Saida Rametova, O'zbekiston xalq artisti Muqaddas Xoliqova vafoti bilan bog'liq va yana boshqa ko'plab yolg'on xabarlar tarqaldi. Biroq, ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 40-moddasida hamda jinoyat kodeksining 139-moddasida tuhmat, ya'ni bila turib boshqa shaxsni sharmanda qiladigan uydirmalar tarqatganlik uchun javobgarlik mavjud. Shu harakat atayin qayta sodir etiladigan bo'lsa, bazaviy hisoblash miqdorini 50 baravaridan 100 baravarigacha miqdorda jarima solinadi. O'sha xabar tarqatilganda agar xuddi mana shunday holat bo'yicha jinoyat kodeksidagi javobgarlik masalasiga agar qaraydigan bo'lsak, 244.6-moddasiga ko'ra bazaviy hisoblash miqdorini 200 baravarigacha bo'lgan jarima solishga sabab bo'ladi. Agar bu harakat qayta takror etilgan bo'lsa, shu bilan birgalikda 300 soatgacha majburiy jamoat tartibidagi ishlarga jalb etiladi o'sha fuqaro. Shu bilan birgalikda 2 yilgacha axloq tuzatish ishlarga jalb etiladi hamda 2 yilgacha ozodlikni cheklash bilan jazolanadi. Bu haqda psixolog fikri. Fuqaro sifatida men bunga qarshiman 100%. Psixolog sifatida men ularni tushunaman. Qaysi ma'noda tushunamanki, chunki ularda shu bir o'sha qora PR qilmasa, bir o'ziga bir e'tiborni jalb qilmasa, ular turisha olmaydi. Ma'lumotni eshitganimizda bizda birinchi o'rinda shubha bo'ladi, ayniqsa yomon xabarlar bo'lsa. Lekin juda yaxshi xabar bo'lsa ham xuddi shunaqa reaksiya bo'ladi inson ongida. Masalan, rostdan ham to'g'rimikan, shu gap rostmikan degan fikr tushuncha bo'ladi albatta. Paloncha o'tib qolgan bo'lish ehtimoli bor, yoki pismadoncha mana bunaqa bo'libdi degan xabar, bu inson o'zini shunday yig'adida o'shanga tayyorgarlik ko'radi va tez-tez men hozir to'kilib tushmasimdan oldin boshqalarga xabar berishim kerak deydi. Men qandaydir mana shunaqa bir tsipochka sifat reaksiya ketar ekanda, lekin u xabarning yolg'on ekanligini eshitganda bo'shashish, yengil tortish o'rniga inson yiqilib qolar ekan. Yurtdoshlarimizning yolg'on axborotga munosabati qanday? Bitta tanishimning singlisi yo'qolib qoldi deb ijtimoiy tarmoqlarda yolg'on xabar tarqaldi. Kimdir uni nomidan jo'natib yuborgan ekan. Lekin u qiz hech qanaqa yo'qolmagan ekan. Bunaqa xabarlarga umuman ishonmayman. Telegram messenjerimga har xil yolg'on xabarlar keladi. Yutib oldingiz, qanchadir miqdorda 10 million, 5 million. U odamlar pul ishlash ilinjida shunday yolg'on xabarlar o'ylab topadi. Saida Rametovani ham mana yaqinda o'ldi deb chiqarishdi. 9 mingtaki shundan yaxshi xabar eshitsangiz, hech qachon bo'lmagan narsa bu. Yolg'on xabarlik o'zi bilinib turadi, o'qisangiz. Qora PR uchun auditoriya ko'paytirish maqsadida tarqatilgan uydirmalar nafaqat qonun jihatdan, balki dinda ham qoralanadi. Subhanahu va taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki, ey mu'minlar, agar sizlarga bir fosiq xabar keltirsa, uni aniqlab ko'ring. O'zingiz bilmagan holatda bir qavmga musibat yetkazib, keyin qilgan ishingizga pushaymon bo'lguvchilardan bo'lib qolmanglar. Shu kabi holatga uchragan fuqarolardan Ichki ishlar vazirligi, prokuratura yoxud sud organlariga murojaat qilishlari so'raladi. Jurnalistlar va blogerlar ham olingan faktlarni e'lon qilishda ularning to'g'riligini tekshirib ko'rishi, aholi ishonchini suiiste'mol qilishdan ehtiyot bo'lishi maqsadga muvofiq. Bu kun Dilnoza Atoyeva, Mirzo Mirzakarimov, Toshkent.